assalomu alaykum qadrli sport uz saytining kuzatuvchilari bugun biz sizlarga hafta voqeliklari deya nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini havola qilamiz siz unda o'zbek va xorij futbolida ro'y bergan haftaning eng muhim xabar va yangiliklari bilan tanishib borasiz bu galgi ko'rsatuvimizning katta qismini eldor shomurodovga bag'ishlaymiz chunki uning atrofida yuz berayotgan turli xil gap so'zlar ko'pchilikning diqqat markazida hozir biz sizlarga eldor shomurodov va Juventus atrofidagi xabarlar qanday paydo bo'lgani va ayni paytda qay davom etayotganiga e'tibor qaratamiz ha klublarimizda ham yangiliklar yo'q emas ular bosh murabbiylikka yevropadan mutaxassislarni taklif etishgan yana qayerdan deng portugaliya ispaniya va niderlandiyadan paxtakor klubiga bosh murabbiy tayinlandi shot a qaytishdan oxirigacha umidini uzmagan sherlar nihoyat yangi bosh murabbiyni tanishtirishdi shot arvelade shartnomasini yakunlaganidan so'ng paxtakorni tark etgandi gruziyalik mutaxassis klubdan ketganini va barchaga rahmat aytib xayrlashuv maktubini ham yozgandi ammo toshkentliklar matbuot xizmati uning jamoani tark etgani borasida shu kungacha hech narsa demadi bu arada esa sherlar arveladzeni ortga qaytarishga harakat qilayotgani borasida mish mishlar yoki aslida haqiqat bo'lgan ma'lumotlar tarqaldi shu boismi yoki boshqa sabab arveladzening ketgani e'lon qilinmadi bir necha kun avval sport uz saytida agarda paxtakor shota aa bilan kelisha olmasa uning yordamchisi Peter hiistra jamoaga ustozlik qilishi mumkinligi yozilgandi niderlandiyalik mutaxassis ushbu lavozimga asosiy davogar sifatida qaralayotgandi shuningdek nomzodlar orasida samvel babayan mirjalol qosimov va juda kichik ehtimol bilan ro'ziqul berdiyevning she'rlar ustoziga aylanish taxminlari ham yo'q emasdi o'n beshinchi yanvarga kelib nihoyat klub matbuot xizmati ko'pchilik kutgan va taxmin qilgan ma'lumotni chop etdi piter hiistra paxtakor klubi bosh murabbiyi etib tayinlandi shu kungacha jamoada yordamchi murabbiy sifatida ishlab kelgan paxtakor bosh murabbiyiga aylandi u shu shoarvea bilan murabbiylar shtabida birga faoliyat yuritib kelayotgandi oxirgi yillarda shakllantirilayotgan hujumkor chiroyli va muxlislarga ma'qul keladigan futbol falsafasiga asoslangan o'yin uslubini yanada yaxshilab borishga urinish shu tariqa davom ettiriladi deyiladi klub rasmiy saytining tarqatgan xabarida piter histri murabbiylik ishini 2001 yil groningen yoshlar jamoasida bosh murabbiy sifatida boshlagan 4 yillik faoliyatidan so'ng Vitesse va Ajax klublarida yordamchi murabbiy bo'lib ishlagan keyin Ajax yoshlar jamoasi groningen klublarida va indoneziya terma jamoasida bosh murabbiy sifatida faoliyat yuritgan 2017 yil iyun oyidan boshlab paxtakorda yordamchi murabbiy sifatida ishlab keldi va jamoa g'alabalarida o'z hissasini qo'shdi endilikda Peter bosh murabbiy lavozimida faoliyatini davom ettiradi paxtakor bosh murabbiyiga aylangan Huistra o'zining tayinlanishi tarkib yig'in va jamoa ishqibozlari xususida fikrlarini bayon etdi paxtakor bosh murabbiy bo'lganimdan xursandman va klub rahbariyati jamoani shotadan keyin qabul qilishni so'raganidan faxrlanaman ular men bilan paxtakor oxirgi 3,5 yilda amalga oshirgan rivojlanish yo'lini davom etishini bilishadi men buni davom ettiraman o'yin uslubimiz saqlanib qoladi ehtimol yaxshiroq ham bo'lar bu futbolchilar uchun yaxshi chunki biz ishlab kelgan yo'nalishda davom etamiz yanvar hamisha futbolchilar jamoalarini almashtiradigan davr paxtakorda ham har yili kimdir ketadi va boshqalar keladi faqat ketgan o'yinchilar o'rnini yaxshi saviyadagi futbolchilar bilan to'ldirish kerak bu o'ziga xos sinov bu yil ham shunda. futbolchilar yaxshi dam olishdi va ta'tildan qaytishdi ular dam olish davrida ham ma'lum darajada ishlashdi endi birgalikda chempionatni boshlash uchun tayyorgarlik ko'ramiz shuningdek osiyo chempionlar ligasiga yaxshi holatda hozirlik ko'rishga intilamiz dedi yangi bosh murabbiy lokomotivga portugaliyalik masharga ispaniyalik mutaxassislar bosh murabbiy etib tayinlandi temir yo'lchilarni ko'pni ko'rgan mutaxassis boshqaradigan bo'lsa muborakning mashal klubini oqtepadan kelgan mutaxassis qo'lga oldi toshkentning lokomotiv klubini endi portugaliyalik murabbiy mikael sekera boshqaradi klub matbuot xizmati shu paytgacha portugaliyaning braga klubida yordamchi murabbiy sifatida ishlab kelgan mikail sekera temir yo'lchilar bilan 2 yillik bitimga imzo chekkanini ma'lum qildi 2011 ming o'n birinchi yil ufa pro litsenziyasini qo'lga kiritgan mutaxassis ushbu mavsumdan lokomotiv bosh murabbiyi sifatida faoliyat yuritadigan bo'ldi qirq yetti yoshli murabbiy ikki ming olti ikki ming sakkizinchi yilgi mavsumlarda braga klubini bosh murabbiy sifatida boshqargan 2010-2011 yilgi mavsumda aynan shu jamoada bosh menejer bo'lib faoliyat yuritgan sekeri uchun osiyo begona emas chunki portugaliyalik mutaxassis 2018-2019 yilgi mavsumda saudiya arabistonining al nasr klubida U21 jamoasi bosh murabbiyi bo'lish bilan birga asosiy tarkibda rui vitoriyaga yordamchi murabbiy sifatida yordamlashgandi murabbiy erishgan yutuqlar haqida shuni aytish mumkinki mikael sekera braga bosh menejeri bo'lib ishlagan yil jamoa yevropa ligasi finalida o'ynagan osiyodagi faoliyatida esa al nasr bilan saudiya arabistoni chempionligini qo'lga kiritgan qolaversa U21 jamoasi bilan ham mamlakat birinchiligida zafar quchgan sekera jamoa vakillari bilan tanishib bo'lgach shunday dedi men bu yerga portugaliyadan shunchaki vaqt o'tkazish uchun tashrif buyurmadim balki kuchli jamoani shakllantirish uchun keldim o'tgan bir oy ichida lokomotivni o'rgandim bir qancha o'yinlarni ko'rdim barchamiz bir bo'lib harakat qilsak yanada yuqori marralarni zabt etamiz buning uchun men sizlarga yordam beraman siz esa menga dedi murabbiy ispaniyalik serxio marinangeli mashal klubi bosh murabbiy etib tayinlandi jamoaning katta murabbiyi dilyaver vaniyev esa jamoa boshlig'i lavozimiga o'tkazildi aytish kerakki serxio bunga qadar pro ligada oqtepa jamoasida ishlab kelayotgandi ispaniyalik mutaxassis 2015-2017 yillarda ekvatorial gvineya terma jamoasi bosh murabbiy esteban bakkerga assistentlik qilgan hamda 2015 yili afrika Millatlar kubogi yarim final bosqichigacha olib borib qit'aning kuchli 4 jamoasi qatoridan joy olishda katta hissa qo'shgan Sergio faoliyati davomida murabbiy sifatida 2014-2015 yillarda ispaniya chempionatining birinchi ligasi vakili Escuela jamoasida bosh murabbiy 2016-2017 yillarda madrid yoshlar jamoasi bo'lmish Union Deportiva klubida 2017 yildan bugunga qadar madrid ligasining Iglesias klubida faoliyat yuritdi 2019 yilda uefa pro litsenziyasini qo'lga kiritgan real Madrid, Atletico klublarida malaka oshirgan shuningdek apl ishtirokchisi Leeds klubi bosh murabbiyi Marcelo Belsa qo'l ostida amaliyot o'tagan u mashal bosh murabbiy etib tayinlangach klub matbuot xizmatiga quyidagilarni bayon etdi mashalga katta maqsadlar bilan keldim chunki klub bosh direktori ilhom qurbonov bilan gaplashganimda maqsadlari jiddiy ekanligiga amin bo'ldim bu mavsum yaxshi raqobatbardosh jamoa shakllantirib klub muxlislarini xursand etishga harakat qilaman shu fursatdan foydalangan holda mashalga kelishim uchun muzokaralar olib borgan El Golazo kompaniyasiga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman dedi ispaniyalik mutaxassis eldor shomurodovga Juventus klubi qiziqish bildirmoqda ekan ham yurtimiz turinliklarning asosiy transfer maqsadi bo'lishi kutilmoqda u uensda -e, alvara marardoning -e, o'rnini egallashi -e aytilgan -e <imus> o'tgan haftada eldor shomurodov yuensga o'tishi mumkinligi borasida xabarlar tarqaldi bu o'zbek rus va italyan jamoatchiligining hayratiga sabab bo'ldi chunki turin super klubidek katta jamoaning e'tibori eldor shomurodovga qaratilgandi italiyaning mashhur nashrlaridan biri Tutto sport ham yurtimiz Juventusga o'tishi uchun asosiy nomzod ekanligini yozdi u turinda tez tez jarohat olayotgan alvara marataning o'rniga asosiy nomzod sifatida ko'rilayotgan bo'lishi mumkin Juventus marataga zaxira variant qidirmoqda shomurodov esa keksa senioralarning listidan o'rin olgan shuningdek nashrda yozilishicha o'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi qishki transferlar paytidayoq genueni turinga almashtirishi mumkin chunki Juve maratani atletikodan ijaraga olgani bois barqarorlik yetishmayotgan ispaniyalikdan voz kechishi kutilmoqda bu orada uning o'rnini ular shomurodov bilan to'ldirishni maqsad qilgan bo'lishlari ham mumkin eldor turinliklar nishonida ekanlik borasidagi xabar qanchalik haqiqat ushbu ma'lumotni tarqatgan tutto sport nashri Cristiano ronaldoning turin klubiga ko'chib o'tishini birinchi bo'lib e'lon qilgandi shomurodovga Juventus tomonidan bo'lgan qiziqish borasidagi xabarlarni hamma har xil qabul qilmoqda kimdir ishonmoqda kimdir esa yo'q avval tutta sport yozgan bo'lsa keyin La Gazzetta dello sport hujumchimiz haqida ma'lumotlar chop etdi demak nimadir bor aytishadiku shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi yurtimizning oxirgi paytlardagi o'yinlari sabab unga grand klublar xususan Juventus qiziqa boshlagan haqida xabarlar hozirgacha tingani yo'q buning ta'sirida turin super klubi ham vaziyatga oydinlik kiritishga qaror qildi bu mas'uliyatni Juventus klubi sport direktori fabio Paratici o'z zimmasiga oldi eldor shomurodov va skamakka masalasiga aniqlik kiritish uchun shuni ma'lum qilishim kerakki ayni paytda jamoamiz raqobatbardosh hisoblanadi agar biz transfer bozorida biz uchun ijobiy imkoniyatlar yuzaga kelganini ko'rsak o'shanda bir qarorga kelamiz hozircha bu borada shoshilishga hojat yo'q dedi fabio Paratici. hujumchimiz haqida mutaxassislar nima deydi uning agentichi eldor shomurodov bo'yicha italiyaning yana bir nashri o'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga murojaat qildi rossiyaning rostov klubi bosh murabbiyi valeriy <imflexionale> karpin sobiq shogirdi jano hujumchisi eldor shomurodovga u qiziqishi borasidagi xabarlarga munosabatini bildirdi agar bu haqiqatdan ham shunday bo'lsa nega o'tmasligi kerak bo'ridan qo'rqqan o'rmonda yurmaydi dedi karpin shomurodovga Genoa ya yaxshimi yoki ya Juventus ham yurtimiz uchun maqbul yo'l va variantlar haqida rus sharhlovchisi aleksey Durnov fikrlarini bildirdi ochig'ini aytsam shomurodovga Juventus qiziqayotgani borasidagi xabarlar menda shubha uyg'otdi men albatta adashganimdan xursand bo'lardim lekin o'tgan yilning so'nggi 2 oyida jenuaning o'yinlarini sharhlagan inson sifatida quyidagilarni ayta olaman qanchalik g'alati tuyulmasin genuada qolish shomurodov uchun yaxshiroq jeno yaqqol autsayder klub jamoa o'z falsafasiga rioya qilgan holda 17 o'rin uchun kurashadi o'lsak o'lamiz lekin quyi ligaga tushib ketmaymiz o'tgan 2 mavsumda bu vazifa katta qiyinchiliklar bilan bajarildi yanvarda jenoo katta ehtimol bilan yana 10 nafar futbolchini jamoaga jalb qiladi va jon saqlash uchun bor imkoniyatini ishga soladi hujum chizig'ida ular katta tanlovga ega Pandev, destro Piazza, skamakka va shomurodov eldor uchun bu teng va uddalasa bo'ladigan raqobat u ularning hammasi bilan asosiy tarkibdagi o'rni uchun kurashishi va har biri bilan maydonda yaxshi tandem hosil qilishi mumkin uentda esa buning aksi to'g'ri ronaldo va Buffon bilan birgalikda mashg'ulotlar o'tkazadi ammo o'yin amaliyoti umuman bo'lmasligi ham mumkin u yerda shomurodov Ronaldo, Marata va Dybalaga nimadir bo'lgan taqdirdagina maydonga tushishi mumkin ya'ni chuqur zaxira futbolchilarga faoliyati bo'yicha maslahat berish menga emas lekin agar shomurodovning a seriyadagi uzoq yillik faoliyatiga umid qilinsa yuvedan ko'ra va jenoga qaraganda yaxshiroq istiqbollarga ega jamoaga ketgani ma'qul aytaylik Bologna, verona benevento va hattoki parma ideal variant esa Sassuolo. yana bir narsa agar Genoa a seriyadan tushib ketsa jamoa tarkibida o'zgarishlar yuz beradi yaxshi o'yin va yetarlicha yuqori futbol intellektiga ega shomurodov esa albatta o'ziga mos italyan klubini topadi bu sinalgan usul uvens zaxirasida o'tirish esa to'g'ri ortga ya'ni rostovga yo'l bo'lib xizmat qilishi mumkin uning ustiga gap ijara haqida ketayotgan bo'lsa dedi aleksey shomurodovning transfer bilan shug'ullanadigan pro sports menejment kompaniyasi vakili qahhor mo'minov ushbu ma'lumotlar yuzasidan izoh berishni istamadi bu haqda sport yigirma to'rt nashri xabar berdi kompaniya vakili hujumchimizga qiziqish borligini ham inkor etmagan yo'qligini ham demak bu yerda bir gap bor ya'ni qiziqish bordir ammo rasmiy taklif yo'qdir shuning uchun mo'minov rasmiy bo'lmagan ma'lumotlarga munosabat bildirishni istamagandir shomurodovning o'yinlari futbolimizni tanitayotgani haqida sharhlovchi davron fayziyev telegramdagi sahifasida fikrlarini bayon etdi Genova o'zining yangi eldoradosini topdi deyilgan sarlavhada shuningdek shomurodovning italiyadagi hayoti o'zbekistonda uning faoliyatiga munosabat natijalari instagram sahifasi va yana bir qancha ma'lumotlar yozilgan bularni tarjima qilmasak ham sizga ma'lum italiyaliklar esa shomurodov bilan endi tanishmoqda eldorning debyuti Genovada umid uyg'otmoqda uning yordamida genue klubi a seriyada -e kurashni davom ettirmoqchi darvoqe gazeta dela sport vakillari bizga ya'ni o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mediasiga murojaat qilib vadim abramovning fikrlari bilan qiziqishdi tashkil etib berdik hozirda italiya futbol ommasi o'zbekiston futboli bilan yaqindan tanishmoqda mana qanchalik muhim kuchli chempionatlarda vakillarimizning o'ynashi ko'payaverishsin deya yozib qoldirdi davron fayziyev biz sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan haftaning eng muhim voqeliklari mana shulardan iborat edi Ya'ni kelgusi sonda uchrashguncha deb qolamiz xayr omon bo'ling